Bir kunda necha pul topasiz? $5000. Nima deb o'ylaysiz, pul odamni buzadimi yoki ochadimi? Olyapmiz, qarani Вот. Ko'ryapsanmi? Mana pul beramiz, bu bola buziladimi, yo'qmi, sinab ko'ramiz. Pul odamni buzadimi yoki ochadimi? Ochadi. Ochadi. Nimaga ochadi? Buzmaydimi pul odamni? Buzadi. Pul ko'p bo'lsa, moshinlar, uylar, hamma narsa olib tashlab, keyin hamma narsa ishlatib tashlaysizmi? Ha? Yana nimalar qilasiz? Yana xonalar olamiz. Nimani olasiz? Xonalar. Uy olasiz, a? Ha? Kimga uy olib berasiz, onangizgami yo adangizgami? Dadam bilan onamga. Dadangiz bilan onangizga. Moshinchi? Mashinam. Moshina ham. Bir kunda necha pul topasiz? Bir kunimi $5000. $5000. Qayerda ishlaysizlar? Man shu yerga ishlayman. Mani ham ishga olinglar. Ketdik. Ketdik. Olasizmi ishga mani? Ha? $5000 berasizmi menga? Ha? Sizga rahmat. Ertadan sizni ish boshlayman, xo'pmi? Xo'p. Telefon nomeringizni berib qo'ysangiz, aloqaga chiqamiz, xo'p? Xo'p.